Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Hozir biz Arzonchi akani sexlariga yetib keldik. Arzonchi akamiz o'zlari ichkarida упаковка qilyapti ekan. Hozir sizlar bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum, Arzonchi aka. Alaykum assalom, xush kelibsizlar. Kelinglar. Bizni kuzatuvchilarimiz, xush kelibsizlar seximizga. Xo'sh, endi bular упаковка qilib, qattiq qilib qo'yibsizlar. Bular qayerga ketyapti? Bular, xudo xohlasa, Jizzaxga ketyapti. Jizzax viloyatiga jo'natyapmiz. Bemalol bizga murojaat qila olasizlar. Biz seximizda albatta sotuvni, ya'ni yo'lga qo'yib qo'ydik. Ya'ni usta bo'lsin, очередь kutib, vaqt o'tkazib ketyapti. To'y sezon boshlandi, xudo xohlasa. Bizga bemalol murojaat qilib keladigan bo'lsa, 43 ming so'mdan клей si, laki и доставка qanaqa tayyorlab beramiz. O'zlari kelsa, yengil mashinaga joy bo'ladi. Bemalol mana Cobaltmi, Nexia'mi, hammasiga, mana Amerikaga bo'lsa ham ketaveradi bu yukimiz. Bemalol murojaat qila olsin. Yuklar hammani o'rgatib qo'yamiz. Qanaqa qilib yopishtirishlarini bemalol o'rgatib qo'ysa, buni albatta o'zi uddalaydi degan umiddamiz. Mana, xudo xohlasa, yuklarimiz chiqib ketyapti 12 ta viloyat hammasiga. Bu qanaqa rang bo'lgan? Devorlarga oq qora trenddagi rangimiz bo'lgan, mana bu holatda oq qora rangda ketadi. Xo'p, ichkarisiga oq qora bo'lyapti. Ko'cha tomoniga mix rangda bo'ladi. Mix rangdagi rangimiz mana серый oq ham bor. Buni shu holatda ketadi. Jizzax ketadi. Bu ham bu однотонный серый, цоколь lar ham мокрый раствор bo'lyapti. И Marhamatga ketadi bu, xudo xohlasa. Marhamatda ko'rsatamiz sizlarga. Unimiz o'zimiz Uchko'zaga и Toshkentga yana ertaga chiqarib beramiz. Toshkentga 200 kilo заготовка qilib beramiz. Bemalol bizga aloqaga chiqaversin. Albatta, bizga aloqaga chiqsangiz, Arzonchi akamiz sizlarga o'ta arzon narxlarda qilib beradi. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaveringlar. Bizni kuzatishda davom eting. Albatta, yana bitta gap esdan chiqib qolyapti. Mana, sizni nomingizdan keladigan bo'lsa, Toybola debman, guruhingizdan Toyboladan chiqadigan bo'lsa, siz nomingizdan chiqsa, juma kunda albatta, juma aksiyasi deb 40 mingdan qilib beraman juma kunda. Bab barakasiga клей si, laklar bilan bemalol murojaat qila olasizlar. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Agar men nomimdan juma kuni kelsanglar, Arzonchi akamiz o'zlari 40 mingdan zo'r narxlarda qilib beryapti. Bizni kuzatishda davom etinglar. Bitta like bilan obuna bo'lishinglar.